Ota onaga ish buyurishlik ham durust emas ekan, azizlar. Ota onaga ish buyurib bo'lmas ekan. Ona tayyorlagan taomni tanqid qilishlik ham bo'lmas ekan. Ota onasini g'iybat qilgan odam aniq qiyomatda oq bo'lgan farzandlar qatorida turar ekan. Ota onadan ko'ra xotinga xizmat qilishni muqaddam qo'yish. Yo'q, birinchi bu, keyin ota ona deyish kerak emas. Albatta ayolni hurmat qilish kerak, e'zozlash kerak. Bu yerda endi yigitlar judayam mohir bo'lish kerak. Rasululloh alayhissalotu vassalamni bir gapi, Imom Ahmad rivoyat qilgan. Yetkazib qo'ymoqchiman. من سره أن يمد له في عمره ويزاد له في رزقه فليبر والديه وليصل رحمه. Kim umrini uzoq bo'lishini, rizqini keng bo'lishini xohlasa, ota onasiga yaxshilik qilsin, azizlar. Ularni duosini olsin. Eng yaxshi narsa birinchi navbatda ularga bo'lishi kerak. Demak, inson eng yaxshi ko'rgan narsasini birinchi bo'lib onaga ilinish kerak. Ey birodarlar, kichkinagina 5 yashar bolangiz bir narsa yegisi kelsa, har qancha charchagan bo'lsangiz ham bozorga borib olib kelasiz. Lekin biror marta onam nimani xohlayapti deb so'ramaysiz. So'ramaysiz. Ona hech qachon aytmaydi. Yeyotgan taomini bolamga deydi. Onalarda bitta gapi bor. Doim qorni to'q. Alloh rahmat qilsin, men onamni eslasam yig'lagim keladi. Hamisha qorni to'q dedi. Ovqat yeysam, yo'q bolam, men to'qman deydi. Sen ye. Bir shirin taom, meva-cheva bo'lsa ham, yo'q, men yeganman deydi. Yemagan bo'ladi. Biz ham sodda, ha endi shunaqa ekan deb yeyaveribmiz. Hozir aytaman, olovni yemaymanmi o'shani yeguncha deysizda, keyin o'tib ketgandan keyin. Keyin topolmaysiz. O'ylab qarasangiz, onangiz o'sha narsani yemagan bo'lib chiqadi. Lekin har qancha charchab kelsangiz ham kichkinagina qizchangiz nega qand olib kelmadingiz desa, chiqib borib olib kelasiz. Biror marta bo'lsa ham onadan so'ramaysiz. Yoshlar o'tiribsiz. Bitta sizlarga iltimosim, nasihatim. Bu nasihat meniki emas, shariatning nasihati, azizlar. Islom nasihati. Onangiz hayot bo'lsa, otangiz hayot bo'lsa, bir marta bo'lsa ham bag'ringizga bosing. O'zingizga o'zingiz savol bering. Qachon oxirgi marta onangizni yuzini silab qo'ydingiz? Qachon onangizni yuziga yuzingizni qo'yib, ona mendan rozi bo'ling dedingiz? Qachon otangizni qo'lidan o'pib, dadajon, otajon, shuncha qiynalib boqqanmisiz mani? Kichkinagina bolamni boqishi uchun qiynalib ertamandan kechgacha yugurib yuribman. Shuncha aka ukalarimizni boqqan bu qo'llaringiz jannatga loyiq deb bir marta o'pib qo'ying. Ishoning, bu dunyodagi eng katta lazzatni ham lazzat. Bir kuni bir odam kelib menga aytyapti, domla, menga bitta duo o'rgating deydi. Nima duo desam, shu duoni o'qisam tushimga onam kirsin deyaptilar. Tushimga onam kirsin, shunday sog'indimki, hech imkoniyatim yo'q. Hech bo'lmasa tushimga kirsin. Men aytdim, ey birodar, u duoni o'zim ham izlab yurganlardanman. Lekin tirik mahalda qaramagan ekanmiz. Bugun onangizdan xabar olganingizga qancha bo'ldi? Biling. Bir xilgilar boshqa viloyatlardan kelib ishlaymiz, uzoqlarda yuramiz. Lekin hech bo'lmasa ularni holidan xabar olyapmizmi degan savol bor. Shuning uchun bugun biz yana qayta ota-onani qayta-qayta eslayapmiz, azizlar. Ota-onangiz hayot bo'lsa, ularni duosini oling. Ularni bag'ringizga bosing. Dunyoda eng muattar hid onani hidi, azizlar. O'tib ketgandan keyin qo'lingizga ro'moli tegib qolganda yuzingizga surkab yig'laganingizda bilasiz buni. Ey onamni ro'moli-ku, onamni ko'ylagi-ku deganingizda onangizni hidlari burningizga keladi. Ana o'shanda ming afsus, shunday muattar hidni man boshqa hidlarga almashtirgan ekanman deb qolamiz. Shuning uchun bugun hayot bo'lib turganda ularni duosini oling. Mabodo o'tib ketgan bo'lsa, azizlar, o'ksinmangda, xuddi ular hayot bo'lib turgandek. Ularni yaqinlariga xizmat qiling. Qarindoshlaridan xabar oling va albatta haqqiga duo qiling. Ota-onani haqqiga duo qilishdan hech ham charchamang. Duo qilish uchun madrasada o'qish shart emas. Qofiyali so'z ham shart emas. Duo yozib bering ota-onam haqqiga deyishlik o'zi johillik. Siz nima so'ramoqchisiz, qayerdan bilaman man? Menga ko'pchilik keladi, ota-onam uchun duo yozib bering. Ota-onangizga nimani xohlayapsiz? Ha, endi jannat bo'ldi, yozish shart emas. Siz ko'zingizga yosh olib, Allohdan tunda turib, Allohim, otamni, onamni jannatga kirgizgin, gunohdan kechir deyishlik uchun bir joyda o'qishlik shart emas. Duo bu Allohga qilinadigan murojaat, munojat, nido. Duo qiling ota-onaga, toki ularning maqomi darajatlari baland bo'lsin.